Kim birinchi bo'lib qornim to'ydi deydi desa, ona to'ydim derkan. Bir onamizni ichayotgan kosasidagi ovqatiga qaragan bizmi? Bechora bir katta go'sht solib yemaydi, chunki erim yesin, o'g'lim yesin deydi. Qo'yiq ovqat ham o'ziga savomaydi bechora. Lekin qozonni boshida o'zi o'tiradi, o'zi quyadi, lekin o'ziga suyuq quyadi. Nimaga? Erim yesin, o'g'lim yesin. Nimaga? Chunki ona ekan. Bir yoshligimizni eslang. Biror bir shirin narsani ko'rib qolsak, agarki og'ziga solayotgan bo'lsa ham og'ziga qarab tursak, solmasdan biz og'zimizga solgan. Kim bu? Bu onada. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam shuning uchun aytyaptilar: "Jannat onalarning oyog'ini ostida" deyapti.